keldim. Ha. Hoy tövbe. Nega qochib kelasiz? Yotmaysizmi? Masa qilib. O'zi qo'ynim sezib qochib ketganda. Ha. Uyga kelsam, ani er-xotin yo'q. Qayoqqa ketibdi? Tomi ketgan Ibrohim kechasi aylantirgan olib ketibdi. Nima qilib yuribdi bilmayman. Hozir olib kelsin kasal xotinni tuzlayman. Ha. Ha. Ibrohim bolalar uyiga borib Osiyodan xabar optimikan? Shuncha muammosi bor, yana kasal xotinini ko'chada olib yurganiga asabim buzilyapti-da. Borgan bo'lsa kerak. Ha. Hozir kelsin, men ham so'rayman. Men ham borsam kirgizarmikin bolalar uyiga? Kirgizmaydi, qayoqdan kirgizsin? Ha. Hozir kelsin. Manzilni bilaman bolalar uyini. Keyin birga borib kelamiz. Xavotir bo'lmang. Ha, yaxshi, yaxshi, mayli. Mayli, quda, ko'risharmiz. Bo'pti, xo'p. Oyijon, kim bolalar uyida? Osiyo. Nimaga? Uni maktabda onasi o'lgandan keyin davlat bolalar uyiga bergan. Nima, uni olib boqib olishsa bo'lmaydimi? Ha, endi shuni harakatida yurishibdi. Bo'lsa kerak. Choy qo'yib beray. Hozir uzoq 10 daqiqada ovqat pishadi. Keyin borib kelasiz, Moyjon? Qayoqqa? Quda xolangiz uyiga qochib kelibdi. Voy. Voy. Pitir, pitir, bir joyda yota olmaydi-ya. Bo'lmasa o'zimiz yerkamizda. Ha, mayli, pishursin-chi. Mayli. Ay yuzima, nur yuzima, sen kelasan gul yuzima. Chiqayapsizmi? Jonim. Choy damladim. Kim ekan? O, xotini. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Kim kere? Tushunmadim, bu xo'jayinimi telefonlari shekilli. Siz kimsiz? Bu telefonmi? Esing joyidami seni? Siz kimsiz? Men xotinlarimi? Adashdi shekilli. Alo. Nima qilyapsan sen? Esing joyidami? Hozir bilib to'g'rilagin gapingni. Alo, eshitilmadi gapingiz. Men erim telefoni sizni nima qilyapti? Erizning telefoni do'konda qolib ketibdi. Tuxum bilan sosiska olgani chiquvdilar. O'zlari qanilar? Menimcha chiqib qolsalar kerak hozir. Qaysi do'kon ekan? Manzili qayerda? Kechirasiz. Manzili. Telefonim qolib ketgan ekan. Ha, mana. Siznikimi? Mening telefonim, bering. Alo. Adasi. Yaxshimisan? Qatlada yuribsiz? Do'konga chiqdim. Ah. Do'konga. Qanaqa do'kon? Shu mahalladagi do'konga chiqdim, tuxumga. Ha. Qachon keldingiz? Kechasi keldim. Seni bezovta qilmay, uyg'otmay deb qo'ng'iroq qilmadim. Uyda shuncha ovqat bor edi. Salat qilib ketdim. Somsa bor edi. Hammasini kechasi yedim. Ertalab qornim ochdi. Kechasi ovqat yeb yana qorningiz ochdimi? Buncha ko'p savol berding. Hozir uyga boraman. Bolalarni bog'chaga, maktabga tashing. Bo'pti. Bo'pti, kela qol. Nima telefonni ko'tarasan? Voy, men qayerdan bilay? Yozib qo'yibman, mana Nodira xotin deb yozib qo'yibman. Nodira o'rtog'im deb o'ylabman. Mana meni telefonim. O'ylashingiz seni. Xotin deb yozmagansiz-u, Nodira deb yozgansiz-ku. O'sha xotini meni tortib yorsam-da. Voy, adashibman. Choy ichasizmi? Keling. Ichdim choyi, bo'ldi, ketaman. Bo'ldimi? Hozir xotinim uyga kelar ekan.
Tayyor bo'ling. Hola, kela qoling. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Choy ichyapsizlar? Yaxshi, rahmat. Ya Allohim. Qani olinglar. Hola. Ha. Tushida tufli ko'rsa nima bo'ladi? Ko'rgan tushingga qarab, nima voqea ekan? Siz menga Hindistondan olib kelib bergan tufli bor edi-ku. To'yimda kiyganim. O'shani nasibaga olib qo'ygandim. O'shani sandig'imdan kimdir o'g'irlab ketibdi deya tushimda. Yaxshi ko'ribsan. Palakat yaribdi. Eski to'pligiyu. Nimaga eski deysiz, xola? Eski emas edi kecham. Bir martagina to'yimda kiyganman faqat. To'yinga necha yil bo'ldi? 12 yil bo'ldi. Borguncha sandig'ingda turganmikan? Chirib ketgandir. Yo, chirmagandir ja. Ibrohim aka, assalomu alaykum. Keldinglarmi? Ha, keldim. Ularni ukollari 1 soatga o'tib ketdi. Olmasala bo'lmaydi. Hozir qilasan. Xo'p, mayli. Qornilari ham ochgandir. İbrahim geldi. Ana, İbrahim geldi şekilli. Mey yok mu? Ha, İbrahim geldi. Hala, ne gibi kim aldıyız? Buve, ne mi oldu? Pardon, orkası gibi kim var? Ben bir yerde yok mu? Bor joyinga bor. Kuni qizi o'zi. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Qalay sayba. Assalomu alaykum, tog'a. Ha, nima bo'ldi? Tiqilib qoldi bu talog'im. Shoshmagin-da. Oyim so'ramadilar meni? So'radilar. Nima deding? Uxlayapti dedim. Qovun tushuribsan. Nega? Men bozordaman dedim. Battar bo'l. Shuning uchun aldash kerak emas edi. Sen nima aldading? Men aldamadim. Men to'g'risini aytdim. Bo'pti, nimadir tayyorlab ber. Oyim oldilarga boraman. Quymoq yegandim. Quymoq yemayman. Tushunmadim oyimmi? Ye, oyi. Assalomu alaykum. Yana qochib keldingizmi? Seni ishing joyidami? A? Kasal xotining kechasi bilan qayerda olib yurding? Siz yo'lingizdan foydalandim. O'tiring oya. Havo almashtirib keldik. Keliningiz yaxshi. Xavotir olmang. Doktorlar unga ehtiyot bo'linglar degan-ku. Sevinchni qo'yib turing. Siz bilan alohida gaplashib olishim kerak-a, oya. Ah, nimani gaplashasiz? Ha, men qizim ko'rib chiqay. Men hozir choyni ichib turinglar. Hozir. Sen hali shoshmay tur. Senga hali ko'rsatib qo'yaman. Ko'zingni siqib qo'ysang o'ylasanmi? Xolam aytmagin dedilar. Bo'llari, tullari, maktabga bog'chaga kecha qo'yamiz. Amin, Allohu akbar. Bo'la qol, tur. Yaxshi qol. Bugungi mavzuyimiz noturar joylar. Yozamiz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nimaga kech qolding? Uzr ustoz, uxlab qolma.
Maşına kadı, ayık kokşap, uhla genden ki keçik olar. İndi dersin ahir geçip burçada durup iştese. İltima ustaz oturur. Yok, burçada durup iştese. Uff. Orkayını uğurup dur, derske halakt birme. Assalomu alaykum. Kenaya, tanidingiz meni? Ha, tanidim. Nodira yaxshimi? Ha, yaxshi. Menikiga bir 5-6 ta tuxum chiqarib oling. Hop, hop. Bo'pti. Mubina, voy. Mubina? Nima qilyapsan qizim? Nimaga kravatda tushib olding pastga? Kravatingiz yoqmadi, yaxshi emas ekan. O'tib baqirdim, kravat turib pastga o'tib olganini bu qiz. Tur o'rningda. Yo'q. Tur. Tur choy ichamiz, bo'laqo. Ichkim kelmayapti. Tur o'rningdan, hozir. Tur o'rningdan. Tur dedim. Tur o'rningdan. Oyi, uxlashga bering. Uxlashga bering. Choy ichamiz. Ichmayman. Menga qara, turasanmi yoki yo'qmi? Yo'q. Ichmasang ichma. Nima ahvol bu dadasi? Dadası? Ha, keldim onası. Keldim. Ay. Men yuvaman, yerge taşurasız. Yuvuraman, yerge taşurasız. Qanaq odamsiz ha? Kiyimde uxlab qoldim da. Hamma yon tozalab ketuvdim. Nima uchun yoyvordingiz? Yaxshi keldingmi? Yaxshi. O'zim yig'ib tashiyman hozir. Ovqat-poqat qilib berasanmi? Ha, qilib beraman. O'shaning uchun keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuxumni berib yuborishdi. Tuxum? Ha. Ha, men boya magazinda qoldirib ketibman tuxumni olib. Rahmat. Xo'p. Qop ketib qopdi xayoldan ko'tarilib. Qarang-a. Bir telefoningiz qop ketadi. Bir sotib olgan tuxumlaringiz. Tinchlikmi? Olasan. Ishimni bilasan. Uzoq yo'lga qatnayman, charchayman. Magazinga kirdim, xayol bilan chiqib ketib qolman. Yaxshi. Xaziza maktabiga pul kerak. Bugun pul bermasangiz bo'lmaydi. Xo'p, beraman. Nech pul? 350 mi? Voy, voy. Muncha ko'p? Voy. Qizimsiz? Qiziz oddiy maktabda o'qimaydi. Qimmat maktabda o'qiydi. Kitoblari ham qimmat. Shunga yarashadi. Ha, mayli. Beraman, faqat bugun emas. Balonim teshilib qolib, shunga ozgina rasvot qilib qo'ydim. Ha, mashinaga, balonga pul bor. Lekin bolalarga kelganda, beraman, yana boshlamagan. Pul yo'q. Yaxshi. Qizildan o'tasiz.
Pul to'laymiz. Ha, endi yo'lda yurgandan keyin. Remen taqmaysiz, pul to'laymiz. Pishiqot o'tkazvarmaymiz, uni shtrafini to'laymiz. Mashina buziladi, unga pul topamiz. Lekin bolaga pul yo'q-a? Bo'ldi, boshlama onasi. Ertalabdan sarf ketaymagin. O'sha xolaynikida yurganing yaxshi ekan, tinchgina. Bo'pti, xo'p. Yaxshi. Ovqatingizni qilib bering, zaharingizga keyin ketaman. Tezlash. Dadasi. Dadasi? Turing, choy tayyor. Turing. Soat necha bo'ldi? Soat 10 bo'ldi. Yana 2 soat uxlay. Voy. Namuncha uyqichsizlar, a? Ay, yo'q, hali. Alo. O'rta, yaxshimisan? Ya, hali ham uxlayotibsan. Ha. Voy, u. Menga qara, bugun choyxonaga kelasanmi? Yo. Keanu Zokir bor-u, shu xorozini 3000 ga sotar ekan, olasanmi? Zo'ru. Olaman. Boraman bugun. Bo'pti, unda kutamiz. U xoroz bilan ancha soq qilsa bo'ladi. Ha, bilaman. Shuni olaman deganingga men ko'ndirdim de. Bo'pti, ko'rishamiz. Bo'pti, boraman. Zulpa! Ha! Menga qara. Ha? Ana bolani maktabini ma'lumoti qayerda? Nima qilasiz? Qishloqqa boraman. Nega to'satdan qishloqqa boradigan bo'lib qoldingiz? A, bolani masalasini hal qilishim kerakmi? Xo'p. Ey qoraymi. Oya. Oya. Xudoy be. Hech uxlatgani qo'ymas ekansan-da. Qachon kecha qochasiz? Nimadan qochaman? Nimaga mendan qilgan ishlaringizni bekitdingiz? Telefoningga qara. Oya, eshitaman. Oya. Nima qilishim kerak edi? A? Boshqa yo'li yo'q edi. Sevinch. Boshqa farzandli bo'la olmasdim. Men shunday qilib oilalarni saqlab qoldim. Sen buni eshitganingda Sevinch bilan ajrashardik. Xo'p, menga rostini aytsangiz bo'lardi-yu. Rostini aytsam, Sevinch sen qabul qilmasding. Chaqaloqni ham qabul qilmasding. Sevinch bo'lsa seni qanchalik yaxshi ko'rishini bilaman-ku. Dunyodan befarzand o'tmasin deb ketib qolgan bo'lardi. Keyin nima bo'lardi? Mayli, yana birontasiga uylanardi. U ham baxtsiz. Sen ham baxtsiz. Ko'nglingda boshqasi, uyingda boshqa. Shu ham hayot bo'larmidi? Telefoningga qarasang-chi. Alo. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Aka, hamma hujjatlarni topshirdim. Shu hafta uyi tekshirgani odam bor ekan. Xo'p. Tog'ani bir marta sudyamiz deb bor ekan.
Bolani Vasiliy kengashi bermasligi ham mumkin. 50 yillik. Nima ish qilgan ekan? Qamalmagan ekan. Birinchi sudi bo'lgan ekanmi, amnistiya bilan qutulib qolgan ekan. Firibgarlik bilan sudlangan. Shuni aytaman deb telefon qilgandim sizga. Yo'li bormi buni o'chirtirishi? Yo, menimcha. Surishtirib ko'rishimiz kerak. Nimadir qilib gaplash. Pulni berasanmi? O'chirtir. Shuncha harakatimiz bekor bo'lmasin. Harakat qilaman. Haykancha, yana bir yo'limiz bor. U qizni otasini topish kerak. Qattan topasan. Metrikasida otasining ismi-sharifi, tug'ilgan yili topsa bo'lar. Buni ham harakat qilib ko'rish kerak. Menga qara, yana bitta yo'li bor. Xo'p. Telefon raqamimni oldin uni otasi tutgan. Aniqmi? Aniq shunaqa bo'lish kerak, chunki menga telefon qilishgan edi. Ibrohim deb. Qaysi Ibrohim desam, qurilishdagi Ibrohim deb so'rashgan. Unda bir harakat qilib ko'rsammikan? Meni raqamim orqali topsang bo'ladi. Aniq otasi tutganmi? Aniq otasi bo'lish kerak. Hay, nima ekan, gapirsang-chi. Yaxshi. Bo'ldi aka, men harakat qilib ko'raman. Ibrohim, tinchlikmi? Tinchlik oyi, ishga boshim kerak. Xavotirami? Yaxshi bo'lib ketdi. Hammasi yaxshi. Mayli, bora. Men ketdim. Bora, bora. Voy xudoga shukr. O'tdi shekilli. O'tib ketdi. Voy, savol javobidan qo'rqqandim. Ey voy xudoyim. O'tdi ya. Ketmadingmi hali ham? Opam kutyapti. Men senga qara narsa olib keldim. Qara nima olib keldim? Nima? Tadam. Bu senga. Nima qilaman buni? Bolalar uyda ovqat shirin bo'lmasa kerak. Shirin? Men oyim pishirgan ovqat bundan ham shirin. Shu har kun oyim bergan ovqatni senga so'b beraman. Keyin bolalar uyda yeysan. Xo'pmi? Mamani sev qolding. Kelishdikmi? Xo'p. Rahmat. Arzimaydi. Ibrohim, yaxshimisan? Tuzumisan? O'rta yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisan o'zing? Rahmat. Qaysi shamollar uchirdi bu yoqqa? Yordaming kerak. Xo'p. Nima yordam? Bir odam sudlangan. O'shani bazadan o'chirish kerak. Bu narsani umuman ilojisi yo'q. Ilojsiz narsani o'zi yo'q. Xursand qilaman. Nima deyapsan? Bu narsani umuman bir ikkisimga ham umuman hech kim hal qila olmaydi u narsani. Yana nima balonani boshlab yurasan? Tinchlikmi? O'chirtirmasam bo'lmaydi, o'rta. Yaxshisi bunaqa ishlarga aralashmagin. Xo'p, seni tushundim. Yaxshi, bo'pti, mayli.
Voy, Osiyo, nima yig'layapsan? Kim xafa qildi seni? Dadam bana aldadılar. Uşorkunda olup gitmemem de bir durdular. Bir kalıta buldu. Kim yaptılar? Vay, sıkılma. Uzu bir yolda şuna kı. Aldı bop gelişerdi, taşap getişerdi. Maniyem oyun 5 yaşımda taşap getkeller. Bir ilde bir madde gelerler. Tez olup gitmemem de gendiler. Endi ulan kutmayayım mı? Har kuni kelaver seni ko'rganim. Lekin meni olib ketmayapti. Yig'lama. Yur undan ko'ra serial ko'ramiz. Yo'q, hech qayerga chiqmayman. Bo'ptiki. Yig'lama. Bo'ldi. Nima qilasan yig'la. Yoki to'yib yig'lab ol. Yig'lamayman endi. Nimaga? Chunki siz meni quchoqladingiz. Meni ko'rasan, yaxshi bo'ladi. Undan ko'ra bir pas uxla. Hammasi esingdan chiqib ketadi. Men serialimni ko'rib keyin kelaman. Xo'p. Xo'pmi? Telefon qiling. Nima qili? Telefon. Ibrohimga telefon qilib beraymi? Ay jonim balam. Ovqat yemaling, keyin qilamiz. Hop. Qani bo'ldi. Voy, ozgina yedingiz-ku. Bitta shuni oling. Mayli, bitta. Qani. Mana uchun. Ana. Ana balam. Ana, vay şifa basın ilahim. Hazır ben telefonumu ap çıkamam. Ya bismillahirrahmanirrahim. Hazır. Telefonumu ap gelemem. Hatta yattı ki ne o telefon. Alo. Alo, İbrahim? Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Sevinch seni so'rayapti. Menimcha qizi bilan gaplashgisi kelyaptimi? Gaplashib ko'r. Xotirjam qil. Xo'p aya, beringchi. Gapiring, ishdi. Ibrohim. Sevinch, yaxshimisan? Men Moskvaga yetib keldim. Mehmonxonaga joylashdim. Hozir dunyoni oldiga borib senga qo'ng'iroq qilamiz, bo'ptimi? Ular konsertda ekan. Aytgancha konserti yana cho'ziladigan bo'ldi. Qanaqadir yana tanlov bormishmi? Xullas aniq tushunmadim. Uni sog'andim. Ay jonim bala. U ham sog'ingan. Men ham sog'indim. Ha, oyi. U ham sog'ingan rosa bizani. Meni ko'rib oq yig'lavordi. Dünyanın aldığı barışım bilen senge video kongurak kılaman, bıptı mı? Ha. Bıptı, balım kutamız. Hop, ayı. Tez telefon kıptır. Hop, bılın. Hop. Hıdağa şükür. Yaşşıyken hamaz. Nema kılamız yanda, bramala havlu kap çıkayım mı? Yok. Ha, hazır, masaj çıkaladı, mayla. Kev ozap çıkada, meko taramayım mı? Su içersin mi? Yok. Vay canım bala, nima desam yo dedi ya, nima desam yo dedi. Tezroq oyoqqa turib keting ilohim. Men ketyapman, ham uchrashuvlarni atmen qil, xo'p? Xo'p. Qani? Bir xoflab joy ichinchi, men ham chaqadim. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Vay, telefon. Hozir ichiraman. Oh, xudoyim. Ha, xuda. Assalomu alaykum. Assalom. Bezovta qilmadimmi? Yo, nima bezovta qilasiz? Yaxshimisiz? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Gromkida. Alo, gromkida.
Ha, düşmanlar var mı? Endi g'ibatni boshlamoqchi edim. Düşmanlar emas, do'stlaringiz, qizingiz, qizingiz eshityapti. Oyizlar. Oyi. Sog'indim. Voy bolam. Men ham seni sog'indim, jonim qizim. Bugun boraman. Yaxshi o'tiribsizlar. Yaxshi, rahmat. İbrahim yetibdimi? Ha, yetibdi, hammasi joyida ekan. Ularni nimasidir jo'zilibdi. Yana qo'shib berishibdi konsertga. Uni 5 kundan keyin yana bo'lar ekan. Ha, yaxshi, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz, Quda? Xudoga shukr, rahmat. Zerikmayapsizmi? Ya, ya, ya. Ona bola zerikmayamiz. Ancha yaxshimiz, Xudoga shukr. Ha, mayli, kechroq o'tarman, xo'pmi? Ha, keling, keling. Nima ovqat qilib qo'ying? Uyda zerikib ketdim. Xo'p, nima ovqat qilib qo'ying? Ha, yo'q, ha, urinmang. Nega siz ovqat qilasiz? Ha, nima yegisi kelyapti, ayting. Ha, uyingizga borsam, lag'mon cho'zamiz. Ha, lag'monmi? Ha. Ha, lag'mondan ko'ra go'sht dimlab qo'ya qolaylu. Mayli, mayli. Bo'ldi, opa. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Men anu yopga achchiqimdan olayman. Ha, ajikangiz olayman. Ha, ha, bo'pti, bo'pti. Bo'pti. Ha. Oyizlar. Voy, choy ichiraman dedim. Voy xudoy me. Qan. Yaxshi, chiroyli odamlanman. Shirin chiqibdi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Yo'q, gapiring. Hujjatlar bo'yicha qilayotgandim, opa. Uni boshqa oilaga berishimizga to'g'ri keladi. Tog'asi sudlangan ekan. Uni ishi ko'rib chiqilib, majlisda tog'asiga bermaslikka qaror qilishdi. Chato bo'pti-yu. Ha. Menga har bir bolam o'z oilasini topgani yaxshi. Endi nasib, opajon. Agar navbatda turganlarga beriladigan bo'lsa, yana bir ko'rib chiqish kerak ekan. Ha, men bilmadim, lekin u qizchani o'z otasi bor ekan. Olmasa, keyin boshqalarga beriladi. Menimcha, navbatda turganlarga boshqa bolalarni bergan yaxshi. Yaxshi, tushundim. Mayli bo'lmasam, yana qo'ng'iroqlashamiz, opa. Xo'p. Salomat bo'ling. Xo'p. Alo. Alo. Amma, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. Labay amma? Menga qara. Ening yonimga kelib ketsin. Tinchlikmi, amma? Nima bo'ldi? Sen so'ragan qizni olib berishga harakat qilaman. Rostdanmi, amma? Hazillashmayapsizmi? Hazillashyapman. Amma, ering kelsin deyapman u senga. Xo'p, amma, bo'ldi, yuboraman. Hozir qo'ng'iroq qilishdi. Tushunmadim. Osiyoni tog'asiga berishmas ekan. Tog'asi sudlangan ekan. Tayinli ish joyi ham yo'q ekan. Uni boshqa oilaga berishadi. Bo'pti aka, yaxshi etib oling. Bo'pti ukam. Yangilik bo'lsa aytarsiz. O'zing hamma yoqqa qarab tur, bo'ptimi? Bir ikki kunda qaytaman. Hop, hop. Bo'pti, yaxshi qol. Hop. Demak, Ibrohim seni dading emas. Ol olmaydi. Nima? Bularga to'g'ri keladimi? Bula ham menga qarindosh emas, begona. Nech pulga sotyapsizmi? Osiyoni otasisiz. Shu rostmi? Siz kim bo'lasiz Irodaga? Men hech kim bo'lmayman Irodaga. Allohning ishlarini oldida ojiz ekanmiz. Raqamim tanish ko'rindimi? Ha, 3 yil oldin men ishlatganman bu raqamni. Bir kuni qo'ng'iroq bo'ldi. Ibrohim aka, ayolingizning ahvollari og'ir. Kelmasangiz bo'lmaydi deyishdi.
qizingizni bolalar uyiga topshirib yuborishadi deyishdi. Ana olib keting, dada. Mani olib keting, dada. Oyi. Osiyo, nima bo'ldi? Nimaga yig'layapsan? Opa, telefoningiz bormi? Telefonim bor, ha? Xonada zaryadkada turibdi. Qan telefon insan? Tarbiyachi opa telefonimni olib qo'ydilar. Dadamga telefon qilib bering. Nimaga yig'layapsan? Mani boshqa oilaga berib yuborishmoqchi.